O'zimga olgan hayitlilarim, qaranglar, вообще premium качество. Shunaqa sifati zo'r. Mana bu moda bo'pti. Manga aytdilar, что shuni oling, вообще zo'r dedilar. Качество si ham zo'r, ham rosa moda bo'ldi dedilar. И man pushti rangidan oldim. Чё-то pushtiga ishqim ketyapti nimagadir. Вообще zo'r ekan, haqiqatda oyog'inglarda shunaqa yumshoq turar ekan. И mana bu Nike oldim. Bitta pushtisidan, bitta mana shunaqa rangidan, qaranglar. Pushtisini уже kiyib oldim. Вообще шикарный. Shunaqa chiroyli, qaranglar. Makillab qoladi odam buni ko'rgandan keyin. Chiroyli, ishoninglar, qizlar. И такой нежненько bo'lish uchun shunaqa Zara балетка oldim. Вообще chiroyli ekan. И oyog'inglarda shunaqa zo'r, удобный turar ekan, qaranglar. И mana bu sumka. Buni men olganman Xitoydan olib kelib, lekin bu premium качество. Вообще zo'r. Shundoq o'zi bilinadi-yu. Вообще chiroyli ekan. И натурал кожа. Вот, qaranglar. Shunaqa chiroyli.